Davlatimiz rahbarining o'simliklar karantini bo'yicha davlat xizmati faoliyatini yanada takomillashtirish chora-tadbirlar to'g'risidagi qarorda belgilangan vazifalar bosqichma-bosqich ijro etilmoqda. Mazkur qarordan kelib chiqib, o'simliklar karantini sohasida detektor xizmat itlaridan foydalanishni samarali, tashkil etishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Bu borada xorijiy ilg'or tajribani tizimga tatbiq qilish maqsadida latviyalik ekspert ishtirokida o'quv mashg'ulotlari o'tkazildi. Matbuot anjumanida dastlab respublikamizda fitosanitar nazoratni ta'minlashda detektor xizmat itlarini qo'llash bo'yicha amalga oshirilgan ishlar xususida ma'lumotlar berildi. Unda ishtirokchilarga latviyalik mutaxassislar tomonidan 2 oy mobaynida inspeksiyaning 10 nafar kinologlari va 10 ta xizmat itlariga o'quv mashg'ulot jarayonlari qanday o'tkazilganligi to'g'risida so'zlab berishdi. Ushbu jonivorlardan asosan yo'l patrul xizmat maskanlarida, chegara to'siq postlarida, bojxona, aeroport va temiryo'l stansiyalarida samarali foydalanilmoqda. Joriy yilning aprel oyidan boshlab ushbu itlardan o'simliklar karantini davlat inspeksiyasi ham foydalanish yo'lga qo'yildi. Maqsad chegaradan olib o'tilishi taqiqlangan meva va sabzavot urug'larini aniqlashdir. Hozirgi kunda davlat bojxona qo'mitasi milliy kinologiya markazida 10 ta xizmat detektor xizmat itlarimiz va kinologlarimiz tahsil olinishdi. Endilikda 5 ta kinologlarimiz Toshkent shahar o'simliklar karantiniga qarashli va 5 tasi Toshkent viloyat o'simliklar karantini davlat inspeksiyasiga qarashli. Anjumandan so'ng jurnalistlarga xizmat itlari ishtirokida ko'rgazmali chiqishlari namoyish etildi. Mutaxassisning ma'lumot berishicha o'tkazilgan o'quv mashg'ulot jarayonlari muvaffaqiyatli yakunlandi. Ushbu itlardan esa mazkur sohada yanada kengroq foydalanishni yo'lga qo'yish bo'yicha tavsiyalar berildi. Iroda Valijonova, Yusufbek Soliboyev, Yoshlar.